Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda IELTS'dan yuqori ball olish uchun foydali videolarni joylab boraman. Darslarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bugun sizlar bilan Socrates nomli matn bilan tanishamiz. Dastlab matndagi eng asosiy so'zlarni tarjimasini aytib o'taman. Ularni yozib, yodlab olishingiz tavsiya etiladi. Interested qiziqqan, money pul, fame shon-shuhrat, power qudrat, kuch, wandered aylanib yurmoq, street ko'cha, century asr, wore bu wear kiymoq so'zini o'tgan zamondagi shakli, single bir dona, yagona, rough oddiy, woolen jundan tayyorlangan yoki yungli, garment kiyim, season fasl, barefoot yalang oyoq, talk gapirmoq, listen eshitmoq, question savol, criticize tanqid qilmoq, poke holes in faulty arguments so'zi bahslardagi xato kamchiliklarni topish ma'nosini bildiradi. Style uslub, conversation bu so'z suhbat qurish, suhbat ma'nosini bildiradi. Teacher ustoz, rank safda turmoq, qatorda turmoq, moral axloqiy, self control o'z-o'zini nazorat qilish, endurance sabr, matonat, unmatched tengsiz, appearance tashqi ko'rinish, short pakana, fat semiz, snub burunga nisbatan kichkina, wide keng, mouse og'iz, unkempt tartibsiz, enjoy rohatlanmoq, fascinated hayron qolmoq, maftun bo'lmoq, doctrine fikrlar, g'oyalar to'plami, preserve saqlanmoq, saqlamoq bu yerda majhul nisbat bo'lib kelyapti. Chiefly asosan, through orqali, disciple izdosh, shogird, pass on o'tmoq, ya'ni avloddan avlodga o'tmoq ma'nosida, succeeding generations bo'lg'usi avlodlar, philosopher faylasuf. Demak, matnni o'qib tarjima qilishni boshlaymiz. Interested in neither money, fame, nor power, Socrates wandered through the streets of Athens in the 5th century BC. Na pulga, na shon-shuhratga, na qudratga qiziqmagan Socrates miloddan avvalgi 5-chi asrda Afina ko'chalarida aylanib yurardi. Wander through tentirab yurmoq ma'nosida ham kelardi. Aylanib yurardi deb tarjima qilsak ham bo'ladi. He wore a single rough woolen garment in all seasons and went barefoot. U barcha fasllarda bitta oddiygina yungdan tayyorlangan kiyimni kiyib yurardi va u yalangoyoq yurardi. Talking to whoever would listen, he asked questions, criticized answers, and poked holes in faulty arguments. Kimki eshitsa, ana shu insonga gapirardi, savollar berardi, javoblarni tanqid qilardi va noto'g'ri bahslardagi, ya'ni bahslardagi biron bir xato ayblarni u topa olar edi. His style of conversation has been given the name Socratic dialogue. Uning suhbat usuli Socrat dialogi nomi berilgan. Ya'ni uni so'zlashuv uslubiga nisbatan Socrat dialogi nomi berilgan ekan. He was the first of the three great teachers of ancient Greece, the other two being Plato and Aristotle. U qadimgi Gretsiyadagi 3 ta eng zo'r ustozning
Birincisi edi. Qolgan ikkitasi Platon va Aristotel bo'lgan. Today he is ranked as one of the world's greatest moral teachers. Hozirgi kunda u dunyoning eng zo'r axloqiy ustozlaridan biri hisoblanadi. His self-control and powers of endurance were unmatched. Uni o'zini o'zi nazorat qila olishi va sabr matonati tengsiz edi. In appearance, he was short and fat, with a snub nose and a wide mouth. Uning tashqi ko'rinishi, ya'ni tashqi ko'rinish jihatdan u pakana bo'lgan va semiz bo'lgan, burni esa kichkina, og'zi katta, keng bo'lgan. Despite his unkempt appearance, the Greeks of his day enjoyed being with him and talking with him and were fascinated by what he had to say. Uning tartibsiz tashqi ko'rinishiga qaramasdan, o'sha davrdagi greklar u bilan birga bo'lishdan, suhbatlashishdan rohatlanardi va u aytadigan so'zlarga maftun bo'lishar edi. Ya'ni juda ham qattiq qiziqib qolishgan edi. Fascinated so'zi juda ham qattiq qiziqqan ma'nosida ham keladi. Socrates didn't write any books or papers. Suqrot birorta ham kitob yoki birorta bir asar yozmagan. The details of his life and doctrine are preserved in the memorabilia of the historian Xenophon and in the dialogues of the philosopher Plato. Uning hayotini tafsilotlari va asosiy g'oyalari tarixchi Xenofonning memorabilia asarida saqlanib qolgan. Bundan tashqari, faylasuf Platonning dialoglarida ham uning hayotiga doir tafsilotlarni va g'oyalariga doir fikrlarni uchratish mumkin. It was chiefly through Plato and Plato's brilliant disciple Aristotle that the influence of Socrates was passed on to succeeding generations of philosophers. Bu narsa, ya'ni asosan Platon va uning brilliant, ya'ni juda ham zo'r bo'lgan shogirdi izdoshi Aristotelni orqali, ya'ni mana shu ikki inson orqali Suqrotni ta'siri boshqa bo'lg'usi avlodlarga o'tgan. Ya'ni faylasuflarning bo'lg'usi avlodiga Suqrotni g'oyalari Platon orqali va uni juda ham zo'r bo'lgan izdoshi Aristotel tomonidan o'tkazilgan. Demak, multiple choice savollarni ishlashni boshlaymiz. Socrates wasn't at all interested in material things. Materialist, ya'ni dunyodagi dunyoga oid narsalarga umuman qiziqmagan. Called his conversations Socratic dialogues. O'zini suhbatlarini Suqrot dialoglari deb nomlagan. Wore unattractive clothes and heavy sandals. Chiroyli bo'lmagan kiyimlarni kiyardi va oyog'iga sandal kiyib yurardi. Didn't point out others' mistakes plainly but implicitly. Boshqalarini xatolarini ta'kidlab o'tmasdi. Had no influence or fame in his lifetime. Hayotlik paytida shon-shuhrat ham, ta'siri ham bo'lmagan deyilyapti. Shuhratga qiziqmagan, lekin hayotlik paytidayoq ta'siri bo'lganligini o'qib o'tdik, chunki ana shu paytda greklar uni fikrlaridan ta'sirlanganligi, fikrlariga qiziqqanligi aytib o'tildi. Ijobni ola olmaymiz. Boshqalarining xatolarini topgan va ularni aytgan, ijobda xatolarini aytmagan deyilyapti. Bu javobni ola olmaymiz. Yalangoyoq, ya'ni oyog'ida birorta oyoq kiyimsiz yurgan, bu yerda esa oyoq kiyim kiyib yurgan deb aytilyapti. Bu javobni ola olmaymiz. O'zini suhbatlarini Suqrot dialogi deb atagan deyilyapti.
Uni suhbatlariga Suqrot dialogi nomi berilgan, lekin bu nomda o'zi berganmi yoki boshqalar berganmi, bu narsa aytilmagan. To'g'ri javob E javob bo'ladi, chunki matnning dastlabki qismidayoq aytib o'tildi, u pulga ham, shon-shuhratga ham, qudratga ham qiziqmas, ya'ni materialistik narsalarga qiziqmasligi aytib o'tildi. Buni oddiygina kiyim kiyib yurganligi, yalangoyoq yurganligidan ham bilsak bo'ladi. Socrates fellow of Athenians, ya'ni Suqrotning davridagi afinaliklar, didn't know anything about his real identity. Uni kim ekanligi haqida hech narsa bilishmas edi. Were fascinated by his appearance. Uni tashqi ko'rinishidan lol qolgan. Mocked him because of his appearance. Uni tashqi ko'rinishi tufayli mazah qilishar edi. Eagerly read all of his works. Uning barcha asarlarini qiziqish bilan o'qishgan. Enjoyed learning about his ideas. Uni g'oyalarini o'rganishdan rohatlanishar edi. E javobni ola olmaymiz, chunki uni kim ekanligi haqida hech narsani bilishmagan deb bunday ma'lumot berilmadi. Tashqi ko'rinishi unchalik ham chiroyli bo'lmagan, shuning uchun ham uni tashqi ko'rinishiga lol qolishgan deb ma'lumot berilmadi. Lekin uni mazah qilishganligi haqida ham aytilmadi. Bu javobni ola olmaymiz. U Suqrot birorta ham asar yozmagan ekan, shuning uchun ham uning asarlarini juda ham qiziqib maroq bilan o'qishardi deb D javobni ham ola olmaymiz. To'g'ri javob E javob bo'ladi, ya'ni uni g'oyalarini o'rganishdan rohatlanishar edi deyilyapti. Mana bu yerda ham were fascinated by what he had to say, ya'ni uni aytadigan gaplariga lol qolishar edi deyilyapti. Va u bilan birga bo'lishdan, u bilan gaplashishni yaxshi ko'rishar edi deb aytildi. Demak, to'g'ri javob ikkinchi savolga E javob bo'ladi. After Socrates' death, Suqrotning o'limidan so'ng, his doctrine was forgotten until Plato revived it. Uning fikrlari unutilgan, toki Plato ularni qayta tiklagungacha. Xenophon preserved his autobiography. Xenophon ismli tarixchi uni avtobiografiyasini saqlab qolgan. Other philosophers ensured his continuing influence. Uning davomiy ta'sirini, ya'ni ta'siri yana ham davomiy bo'lishini qolgan boshqa filosoflar, ya'ni faylasuflar ta'minlagan deyilyapti. It was discovered that he had kept a personal diary. Uning shaxsiy kundaligi bo'lganligi kashf qilingan deyilyapti. People come to realize what a great philosopher he was. U qanchalik zo'r faylasuf bo'lganligini o'lgandan so'ng odamlar anglagan deyilyapti. Uning g'oyalari unutilganligi haqida o'qimadik. Uni hayotiga doir ma'lumotlar Xenofon ismli tarixchini asarlarida ham mavjudligi aytildi, lekin ular aynan avtobiografiyami, ya'ni Suqrot o'zi haqida yozgan narsalarmi? Bu narsa ma'lumot bu haqida ma'lumot berilmadi. Bundan tashqari matnda birorta asar yozmaganligini ham matndan o'qidik. Demak, bu javobni ola olmaymiz, chunki avtobiografiyani birorta yozuvchi o'zini hayotini tasvirlab yozadi. Suqrot esa bunday asar yozmagan. D javobda shaxsiy kundaligi bo'lganligi aytilyapti, lekin shaxsiy kundaligi bo'lganligi haqida ma'lumot o'qimadik. Odamlar angladi juda ham zo'r faylasuf bo'lganligini deyilyapti, lekin bunday ma'lumot berilmadi. To'g'ri javob C javob bo'ladi, chunki aynan Suqrot o'lgandan so'ng ikkita faylasuf, ya'ni Platon va uning izdoshi Aristotel mana shu Suqrotni ta'sirini bo'lg'usi avlodlarga olib o'tgan deb aytilyapti. Demak, boshqa faylasuflar deyilganda mana shu Platon bilan Aristotel nazarda tutilyapti. Continuing influence deganda, ya'ni o'sha bo'lg'usi avlodlarga o'tganligi nazarda tutilyapti. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.